Assalomu alaykum, qadrli дробилка ishqibozlari. Bugungi videoda дробилка larni, universal дробилка larni chiqarib ko'rsatamiz. Mana hozir bir qator chiqarib, klientlar kelgandi, klientlarga chiqarib, bitta съёмка qilib, blogerlarga съёмка qildirib va o'zimiz kanalga yana bitta съёмка qila olish qaror qildik. Xo'p. Grand Food дробилка miz universal balonlik qilib ishlab chiqarilgan, маховой lik. Buni bittasini ochib ko'rsaylik. Qani, qaysisini ochib ko'rsamiz? Защёлка lik. Yo'q, защёлка lik. Защёлка sidan ochiladi. Защёлка sidan ochilgandan keyin маховой lik segmentlari ko'p дробилка lar. Сетка lari to'rt xil bo'ladi. To'rt xil сетка qo'shib beriladi. Hozir bular universal, mana chiqarishga tayyor bo'lib turibdi. Endi воронка sini qo'yamiz joyiga. Xo'p. Bu yana keyingi дробилка miz universal Turkiya texnologiya bilan o'sha 4 yildan beri ishlab chiqaradigan дробилка larimiz. Buni kuchi bundan ham ko'ra juda ko'p, katta, quvvati ham yaxshi, maydalash объем i juda ko'p. Mayda объем ga maydaladi. Somon priz, biyda priz, yantoq nimalar uchun объем lari juda yaxshiligi uchun eng ko'p sotiladigan дробилка miz. Hozir shuni bitta somon prizni chiqarib ko'rsatamiz. Qani, ketdik. Dag'al g'ashay. Bu dag'al g'ashay. Mana ko'rsaman. Dag'al g'ashay. Evet. Mana chiqarishlarni ko'rdilaringiz, chiqarishlari juda tez bu дробилка hisoblanamiz. Bu дробилка larning narxi 2 800 000 so'm. 2 800 000 so'mdan bu доставка lar kelishgan holda bo'ladi. 4 200 000 so'm. Turkiya texnologiyasini ishlab chiqaradigan 12 pichoq дробилка miz. Pichoqlar 12 ta bo'lishiga qaramasdan, bu texnikasi juda kuchli ishlangan pichoqlarni hamda сварка tegmaydi. Bizada sexda дробилка dan tashqari seximizda эконом pechkalar, эконом котёл lar va котёл ikki xonali pechkalar ishlab chiqariladi. Xo'p, mana bu katta og'izli pechkalar, standart pechkalar ishlab chiqariladi. Hozir pechkalar yonib turibdi, sho'rva qaynab turibdi. Shu sho'rva Vadavang gurgur pechkalarga qaynab turibdi. Sho'rva pishib qoldi o'zi. 40 minut qaynadi. Yana 20 minut, yarim soatga sho'rva tayyor. Nasib etsa, ishchilar maza qilib обед qilishadi. Xullas, mana shunaqa дробилка, pechka kerak bo'lsa, Qashqadaryo shahrida ishlab chiqaramiz. Manzilimiz eslatib o'tdik. Video ostidagi telefon raqamlariga murojaat qilib заказ qilishingiz mumkin. Garantiya pechka, дробилка lar 220 voltda ishlaydi. Hamda buni qulayligi нагрузка da o'chadi o'zi. Нагрузка da o'chuvchi motorlariga o'z moslamalari bor. Защёлка lik. Ha, yonadi. Защёлка lik, защёлка orqali nima qilinadi? Сетка lari qo'yiladi. Hop, pichoqlari 12 pichoq risolli qattiq qalin materialdan yasalgan. Mana risolli qattiq materialdan yasaladi. To'rt xil сетка bo'ladi. Bug'doy, arpa, makka jo'xori uchun mana pichoqlar aylanishi qavat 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 qilib ishlangan. Удар дробилка lar. Kelib bemalol xarid qilishingiz mumkin.